بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان آي روزاسını tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Azizler, Allah subhanahu wa ta'ala buyuk 12 ayının sultanı bo'lmuş Ramazan ayının kunduzları da umid bilen, sevab umidi de iman etiqad bilen tutayotgan rozalarımızını dergahında kabul eylesin. Bu rozalarımızını, günahlarımızını mağfiret buluşuna sebep çıkırsın. Ahirette şefaatçi buluşunu nasip etsin. Bu mübarek ayının keçeleri de bedar bulup otkazayatken ibadetlerimiz, teravih namazlarımız, hatm-ı Kur'anlarımızını hem dergahında kabul eylesin. Ecrini, sevabını kupaytırıp versin. Kur'an-ı Kerim'ni hemmemizge bu dünyada hidayetçi, ahirette şefaatçi buluşunu nasip etsin. Elbette Ramazan ayı hayırga, berekege, yakşilikge kan ay. Cümleden dinimiz, diyanetimiz, şeriyetimiz, ibadetimiz ne? Yani hem yakşırak düşünüş barası da utkızaladığın marifi sohbetlerimiz hem Allah'ın katta nimeti hesaplanadı. Bu sohbetlerimizni Allah berekatli kılsın, berdevam kılsın, hemmemizge menfaatli buluşunu nasip etsin. Ahirette tarazi basadigan salmaqlik amellerden buluşunu Allah özü nasibi ruzu kılsın. Bu yılki sohbetlerimiz hemelerizge malum Allah'ın zikri ile kalbler aram tapır deb atargan umumi sarlaha aslida bo'lyapti. Bu sohbetlerde ilacı barışa Allah'a qurbat hasıl kılış, Allah'ın razılığını tapış, qalbning pokizaligiga erishish, qalbdagi kirlarni, mag'orlarni, dog'larni ketkazish yo'llari ma'nosida va shunga o'xshash bir qancha o'zimiz uchun, elimiz, yurtimiz, xalqimiz uchun foydali ta'limotlarni o'rganib kelmoqdamiz. Oxirgi bir necha suhbatlarda turli munosabatlar bilan bo'ladigan zikrlarni o'rgandik. Bu zikrlar katta foydaga, manfaatga sohib ekanligi va bandani Alloh taolo bilan doim bog'lab turishini qayta-qayta ta'kidladik. Misol uchun kecha markabga minganda o'qiladigan duo, yana shunga o'xshagan bir necha munosabatlarni duolarini o'rgandik, zikrlarini o'rgandik. Bugun inshaalloh yana bir nechasini o'rganishga harakat qilamiz. O'tgan yili bir tanış adam ko'chada ko'rgan bir munosabatni, hodisani aytib qoldi. Yunusobodda bo'lgan ekan. Mana shu nohiyani shaharga yaqinroq joyida bir markab, kichkina markab borib urilib, katta markabni tagiga kirib qopti deydi. Bosib qopti. Juda ko'p odam haligini tomosha qilib turibdi. Men ham borib ko'rdim, ko'rsam holat shunaqa dedi. Ikkinchi bir tanishimiz aytayapti, avvalgi qishda qo'shnimizni uyiga o't tushdi, olov ketdi dedi. Katta hovli, 3 aka-uka bitta hovlida yashashar ekan. Haligi hovli butun bog'rigacha kuyib, hech narsa qolmadi dedi. Rosa odam to'plandi dedi. Ana ikkovi munosabatan munosabat. Mo'min banda qo'shnisinikida bo'lgan hodisani, musibatni guvohi, shohidi bo'lyapti.
Mo'min banda ko'chada ketayotib bir baloga uchragan ikkita markabda ikki bo'lsa ikkita din qardoshini musibatini guvohi bo'lyapti. Ikki munosabat. Shunda o'zini bilgan, dinini tutgan, muxlis, zokir inson qanday tutish kerak o'zini? Gap mana shu yerda. Haligi ikki odam qissasida aytayapti. Odamlar o'zini qanday tutganini. To'planib g'alag'avur bo'lyapti, boshqa deydi, men ishga shoshilib turdim, ketavurdim. Borib ishga kirsam qayb ko'z bilan ko'rayki deydi, hamma hamkasblarim telefonida o'shini ko'rib o'tirishibdi deydi. Odamlar falokatga uchragan bir insonga yordam berish o'rniga suratini olib, telefon bilan u yoq bu yoqqa jo'natyapti ekan. Mandan oldin kirib kepti deydi. Men ustida turganman hali voqeani deydi. Kirsam hamma hamkasblarim qo'lida telefon deydi. Haligini ko'rishib o'tiribdi deydi. Gaplashyapti bir-biriga deydi. Oh, undoq bo'pti, ah, bundoq bo'pti deydi. Ana munosabat. Haligi olov tushgan, o't tushgan hovli. Hech narsa qolmay kuyib ketdi. Odam rosa to'plandi deydi. Hamma telefonni olib suratga olyapti deydi. Biror chelak ko'tarib suv sepaydigan odam yo'q deydi. Hamma telefonida yarim kechada tongga yaqin vaqtda deydi olovni suratini olyapti deydi. Qo'shnisi kelib yuringlar qo'shnilar bolalarni olib kelinglar sovqatib qo'ymasin ishga olib kiray desa bittasi nima qilasan deyapti deydi. Uyi kuyib hech narsasi qolmagan odamga birov yordam beraman desa nima qilasan deyapti ekan. Bugungi kunni voqeasi shu. Hop. Haqiqiy musulmon qanday bo'lish kerak? Ana haqiqiy musulmon payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadisida kelgan ishni tutish kerak. Darrov Allohni yodga olish kerak. Alhamdulillahillazi afana mimma ibtala g'ayrana va faddalana ala kathirin mimman xalaqa tafdila degan duoni o'qsin deydilar Rasululloh. Bizdan boshqani baloga uchratib Alloh bizni sog' qo'yganligi uchun u zotga hamd bo'lsin, sano bo'lsin. O'zi xalq qilib yaratganlardan bizni afzal qilib qo'ygani uchun u zotga hamd bo'lsin, sano bo'lsin, maqtov bo'lsin degan duoni o'qsa, Alloh taolo o'sha bandani haligi ko'rgan balosidan asraydi. U unaqa baloga yo'liqmaydi. Ko'rdingizmi? Ana musibatni shohidi bo'lgan mo'min Allohni eslab duoni o'qib o'ziga foyda kasb qiladi. Haligi musibatga uchragan bandaga rahim shafqat qo'lidan kelsa yordam ko'rsatadi. Suratini olib boshqa yoqqa tarqatmaydi. Birovni suratini agar u inson xursandchilik tog'ida qandaydir bir ne'mat yetganini nishonlayotgan chog'ida ham uni ruxsatsiz olib boshqa yoqqa yuborishga hech kimning haqqi yo'q. Bu o'ta ketgan beodoblik bo'ladi. Men misol uchun hozir o'tiribman, birov meni suratimni olib boshqa yoqqa yuborishga meni nimam yo'q. Ehtimol o'zimni holatim uni ko'tarmas. Suratimni boshqalar ko'rishini xohlamasman. Sal xaparoq turgandirman, xursandroq ko'rinishni istarman odamlarga. Yoki turgan holatim noqulaydir, o'zim ko'rsam o'zim ham uyalib ketarman. Musulmonlik odobi shu. Har qanday noqulay holatda birovga ko'rmasin deb bekitib qo'ygan narsasini suratini olib internetga chiqarib hammaga birovni narsasini ko'rsatish bu musulmonchilikka mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Xususan anaqa musibatga uchrab tursa. Birov mashinasi urilib, hali o'lib qoldimi u odam Alloh biladi. Yoki qattiq jarohatlandimi, bir mashina ikkinchisini tagiga kirib ketibdi. Ana u uy kuyibdi, hech narsa qolmadi deydi. Unga ta'ziya aytish kerak, tasalli berish kerak, yordam berish kerak. Suratini olib kechasi boshqalarga tarqatish kerak emas. Nimasini tarqatadi uni? Mana
Mana shunaqa narsalarni biz musulmon shaxslar olarak dinimiz ta'limoti asosida to'g'ri tushunishimiz va ana o'shalarga to'g'ri amal qilishimiz kerak. Ana shuni hammasi yaxshilik bo'ladi o'zimizga ham, ushbu hodisadagi musibatga uchragan qardoshimizga ham, atrofimiz tanish bilishlarga hammamizga ham. O'rnak olish, ibrat qilish, ana shundan baloga yo'liqtirib qo'ymaganligi uchun Allohga hamd aytish, sano aytish, Allohni bergan ne'matiga, tinchlik, omonlik, sog'lik, salomatlik ne'matiga shukr keltirish, ana ana shunday musibat paytlarida mu'min bandani o'zining Robbisi Alloh taolo bilan bog'lanishini eslatuvchi ana u zikr orqali yuzaga chiqadi. Endi o'zimizni xalqimiz, o'zbegimiz, musulmonligimiz haligini qilib tursa boshqalarni gapirmay qo'yaveradi. Boshqalar nima qiladi, uni gapirishni o'zi hojati qolmadi hozir. Bunaqa gapni hech kim topib aytolmaydi. Alloh Rasuli Akram alayhissalotu vassalomga bildirgan, o'zi aytganlar, bizga tavsiya qilgan, ana o'sha bizning munosabatimiz dunyodagi eng to'g'ri munosabat mana shu boradi. Insoniylik shu, odamiylik shu, musulmonlik shu. Ana qilib suratini olib u yoqqa tarqatish bizning dinimizga to'g'ri kelmaydi. Xalqimizga to'g'ri kelmaydi. Urfimizga, odatimizga, hech narsamizga to'g'ri kelmaydi. Kim ko'ringanini qilganini taqlid qilaverish bu madaniyat emas. Bu beadoblik bu. Bu insongarchilikka to'g'ri kelmaydigan holat. Ular qilsa qilaversin, o'zlarini aqli ko'taryapti ekan. Lekin biz kimligimizni unutmasligimiz kerak. O'zligimizni bilishimiz kerak. Albatta bunaqa musibatli holatlarni Alloh bizdan chetda qilsin, hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Uyi kuymasin, mashinasi shikasi emasin, o'zi shikasi emasin. Lekin bo'lib qolsa haligi holat. Endi boshqa bir munosabat. Bozor. Bozor ham inson jamiyatining eng muhim muassasalaridan biri. Hamma bozorsiz, demak, turmushini o'tkazish qiyin. Bozorga borib, demak, kirib, bozor qilib chiqish holatlari bor. Xo'p, unda munosabat qanday bo'lish kerak? Hozir hech kim hech narsa qilmasdan boradi, kiradi, bozorga aralashadi. Holbuki bozor insonni eng ko'pda yo'ldan uradigan muassasa bozor. Payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam Allohning eng yaxshi uylari masjiddir. Eng rasvo joylari bozordir degan. Chunki bozorda sotuvchi xaridorni, xaridor sotuvchini aldashni paydan bo'ladi. Sotuvchi yolg'ondan qasam ichib falan son desa, sen arzan kılayın desa, özü narkı şu deydi. Yani ben bu yoldan şunu kapıyorum ben deydi, yolga. Onu kapıyordu, özü narkı satsa, o kana kılır, tırıkçılık kılır. Yani başka şunaki yolgalar, hazır yolgalar kopaydı. Bir yakşı şirketini belgesi koyurken, namı yazırken, rasva narsanı kapıyordu, o şirketi gidip satır yaptı. Oluvchilar ham iloji boricha sotuvchini aldashni payda. U deydi, bu deydi, nima desa deydi. Shuning uchun bozorga kirishda Allohning panohini so'rab kirish kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim bozorga kiryatib la ilaha illalloh vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamd yuhyi va yumit وَهُوَ حَيٌّ لَا يَمُوتْ بِيَدْهِ الْخَيْرِ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ deb o'qsa, ixlos bilan. Unga millionta savob yoziladi. Millionta gunohi o'chiriladi. Va darajasi million marta ko'tariladi deydi. Boshqa bir rivoyatda
unga jannatdan uy quriladi dedilar. Haligi gapda, ya'niki Allohni o'zidan ibodatga sazovor zot yo'q. O zot tirikdir, qayyumdir deb Allohni sifatlarini aytib kirgan odam, shunga iymon keltirgan odam bozorda yolg'on gapirmaydi, birovni aldamaydi, shaytonning vasvasasiga uchmaydi, sog' kirib sog' chiqadi. Ana o'sha bozordagi ravg'o joyda ham shu zikr bilan banda Allohga bog'lanadi. Allohni ko'rib turgandek harakat qiladi. Bo'lmasa Alloh uni ko'rib turganiga ishonib, Alloh meni ko'rib turibdi. Gapimni eshitib turibdi. Amalimni hisobini qilib turibdi. Shuning uchun yolg'on gapirmang, aldamang, yomonlikka o'tmang deb o'zini eplab, to'g'ri yo'l bilan kirib, to'g'ri yo'l bilan bozordan chiqadi. Ana zikrlarni bandani Rabbisiga bog'lab turishning xususiyatlari shu. Ana bozordan charchab horib keldi, kechki ovqat qildi, xutonni o'qidi, endi yotar vaqti keldi. Yotar vaqti kelganda Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning odatlari Hazrati Oyisha onamizni rivoyat qilishlaricha yotar joydan o'rin olganlarida o'tirib turib, qo'llarini undoq qilib og'zlariga olib kelib turib, Ixlos surasini, Qul huvallohu ahadni, Qul a'uzu birobbil falaqini, Qul a'uzu birobbin nasni o'qib, kaftlariga dam soqtirib, boshlaridan silab, oldilarini hamma taraflarini silab, yana dam soqtirib, orqa taraflarini silab, keyin yotardi. Mana shu suralarni hisn deydi, qo'rg'on. Ana shu dam bilan butun badanni silab, Allohdan niyat qilgan har qanday narsadan qo'rg'on bo'lib to'sib turadi. Har kuni shuni qilish kerak. Tahorat bilan yotish kerak. Yotishdan oldin tahorati ketadigan bo'lsa ham tahorat qilsin. Tahorati bo'lsa tahoratni yotsa yaxshi. Lekin tahoratlik bo'lmasa tahorat qilib yotsin. Shu yotgani bilan inshaalloh bomdatgacha tursa ibodat o'rniga o'tadi uyqusi ham. Chunki niyat bilan tahorat qilib duoni o'qib yotdi. Uyqusi ham ibodatga aylanadi. Qarang, qanday go'zal. Qanday chiroyli. Ana yotganda o'ng yonboshi bilan yotadi, o'ng qo'lini kaftini o'ng yuziga qo'yadi. Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fa'fasa kama tahfaza ibadaka salihin deb o'qiydi. Bismika Rabbi, Rabbim seni isming ila wada'tu jambi, yonimni uyquga qo'ydim, ko'rpaga qo'ydim, yon boshladim. Va seni isming bilan yonimni yana ko'taraman. Inshaalloh. Agar nafsimni tutib qolsang, jonimni tutib qolsang, uyg'onmasam, o'lib qolsam, endi mag'firat qiling. Lekin uyqumdan keyin arsaltaha qo'yib yuborsang, endi boshqa solih bandalaringni qanday muhofaza qilib saqlasang, meni ham shunday muhofaza qilib saqlay. Dunyoda undan chiroyli davo yo'q. Dunyoda uxlagani yotayotgan odam o'qiydigan bundan chiroyli tilak yo'q. Buni esa bizga Robbul Adamining habibi bo'lmiş sevikli payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari o'rgatganlar. Boshqa yoqdan chiqib kelgani yo'q. Allohning vahiy. Ana shunday holatda demak, yotsa inson tahorat bilan yotganligi uchun, duo bilan yotganligi uchun uyqusi ibodatga aylanadi. Uyg'onib turganda Robbisi uni boshqa solih bandalarini qanday muhofaza qilsa, shunday muhofaza qiladi. Ana mana shu holatlar. Albatta hozir siz bilan biz bir necha suhbatlardan beri
baqadiri hol eslab o'tgan duolarimiz hamma narsani o'z ichiga oladi deyolmaymiz. Yengil yengil siz bilan bizga to'g'ri keladiganini u yerdan bu yerdan aytdik. Buni avvalgi aytganimizdek majburiy emas. O'sha va'dalardan umidvor bo'lib Allohga qurbat hosil qilaman deganlar ixlos bilan qilsa inshaalloh erishadi. Yaxshi bo'ladi, xayr bo'ladi. Avvalda bu narsaga juda katta e'timodlar qilingan, ahamiyatlar berilgan. Hattoki buyuk bobolarimizdan Imom Nasoiy o'sha 6 sahih kitobni egalaridan bittasini Amalul yawmi val laylati degan alohida kitoblar bor. Bir kecha kunduzning amali. Katta kitob. Shunda haligi odamlar tanlab olsin deb bir munosabatga 3-ta 4-ta hadisni keltirib, o'sha uyg'ongandan boshlab aylanib kelib yana qaytib yotgungacha bo'ladigan amallarni, hadislarini keltirganlar. Ruhiy tarbiya ustozlari o'sha kundalik virdlar, vazifalar, tartib ma'nolarini ifoda qiluvchi o'zlarining kitoblarida ko'p narsalarni keltirishgan. Duo qilib turasizlar, biz ham mana shu hozirgi aytganlarni qisqacha qilib, bir kitob qilib komitaga topshirdik. Alloh nasib qilib chiqib qolsa, osalaringiz o'sha arabcha yozuvi kiril harfida qanaqa o'qilishi, orqasidan ma'nosi ham berilgan. Haligi gap. Ixlos qilgan, orzu qilgan odam o'qib o'rganmasa o'ziga foyda. Qolganlar hech bo'lmasa bilib qo'ysa shunaqa narsa borligini. Ana unga o'xshab avariyani ko'rsa, suratga olmay tursa ham katta gap. Falon yerda ma'ruza bo'ldi, shuni eshitdi. Yaxshi bo'ladi. Musulmonchiligini bir ta'limotini bilgan bo'ladi, bir narsaga amal qilgan bo'ladi va nihoyatda yaxshi, xayrli, barakotli bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Alloh, ya Robbal alamin. O'zing bu suhbatlarimizni barakotli, xayrli qilgan, diniy ma'rifatimizni ziyoda bo'lishi, dinga amalimizni yana ham teran va yaxshi ko'p bo'lishini nasibini qilgan. Ularga amal qilib, ularga berilgan va'dalardan bahramand bo'lishimizni o'zing nasib etgan. Qalblarimizni kirib ketib pokizalanishi, qalblarimizda o'zingni muhabbatingdan boshqa muhabbatga joy qolmasligi, o'zingga qurbat hosil qilib, roziligingni topib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga erishadigan abror bandalarimizdan bo'lishni o'zing Parvardigora oson qilgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Ya Alloh, ya Robbal alamin. Biz mu'min musulmon ojiz bandalaring buyuk Ramazonda duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, Ramazonni ser faiz kechalarida duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, o'zingizning uylaringizdan bir uyda, bu masjidda duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, musulmonlar jamoasining duosi qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, taroveh namozidan keyingi duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda, o'zimizning ojizona qo'llarimizni senga uzatib, o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Seni o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh buyuk Ramazon oyining kunduzlarida iymon bilan, e'tiqod bilan, savob umidida tutayotgan ro'zalarimizni dargohingda qabul aylagin. Gunohlarimizni kechirishiga sababchi qilgin. Oxiratda shafoatchi bo'lib qo'limizdan tutib rayyon eshigidan jannatga olib kirishini nasib etgin. Alloh Ramazon oyining buyuk kechalarida bedor bo'lib, rohatdan, farog'atdan judo bo'lib kelib bu yerda taroveh namozlarida qoyim bo'lib Qur'oningni o'tkazmoqdamiz. Parvardigora bu ibodatlarimizni ham dargohingda qabul aylagin. Gunohlarimizni kechirilishiga sabab aylagin va oxiratda shafoatchi bo'lib qo'limizdan tutib jannatga olib kirishini nasib aylagin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz.
barcha ishlarimizni o'ngidan keltirgin, oson qilgin, ravon qilgin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz, ichimizda bemorlarimiz bor. Barcha bemorlarimizga shifoyi komil bergin, shifoyi g'oybiy bergin. Musofiri borlarni musofirini hozir aylagin, mushkuli borlarni mushkulini kushoyish aylagin, hojati borlarni hojatini ravon aylagin. Parvardigora, ilm tarafdagi farzandlarimizga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. O'zlari istagan o'qishlarga kirib, o'qib, ma'rifatli bo'lib, ilmli bo'lib, o'zlari, oilalari, elimiz, yurtimizga foyda beradigan ulug' insonlar bo'lishlarini nasib etgin. Alloh farzand talablarga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Oila qurmoqchi bo'layotgan yoshlarimizga solih, soliha juft xonadonlarni nasib etib, mustahkam oilalarda baxtiyor bo'lib yashab borishlarini o'zing ta'minlagin. Alloh kasb-kordagi azizlarimizning barchalarini kasblariga, korlariga baraka bergin. Ishlarini rivojini bergin. Mehnatlarini samarasini mo'l ko'l qilgin. Dasturxonlarini to'kin-sochin qilgin. Turmushlarini farovon qilgin. O'zlarini bergan ne'matlaringa shukr keltirib, ahl inoq bo'lib, ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgin. Alloh ushbu buyuk Ramazon oyida xalqimizga xatmi Qur'onni, taroveh namozlarini tashkil qilib berayotgan mana imom domlamizning noiblari, u kishining sheriklari, mutavarilari, masjid hay'ati a'zolari, xodimlari, bu ishga bosh qo'shayotgan azizlarimizning barchalarini dining uchun, Qur'on uchun, islom uchun, mo'min musulmonlar uchun qilgan xizmatlariga ajr savoblarini ko'paytirib bergin. Bu azizlarimizni Parvardigora uzoq davr shunday qilib buyuk xizmatlarni qilib, xalqimizning duosini olib, o'zingni roziligingga sazovor bo'lishlarini nasib etgin. Imom domlamiz Muhammad Zafar domlani ilmiy safarlarini barakotli qilgin. Maqsadlariga erishib, tezda sog'-salomat tanzaman kelib, yana bu yerda rahbarlik qilishlarini nasib etgin. Alloh o'zingdan yorib so'raymiz. Barcha ishlarimizda osonlik, ravonlik bo'lishini o'zing nasibi ro'zi qilgin, xayr barakaga nasib bu qilgin. Parvardigora, o'sib kelayotgan yosh farzandlarimiz, nabiralarimiz, hammalarini o'zing hibzi himoyangda asragin. Sog'-salomat, tinch, omon, bus-butun unib bo'sib borishlarini nasib etgin. Bu farzandlarning rizqini ulug' martabasini baland qilgin. O'zingni yaxshi taniydigan, ibodatingda sobit qadam bo'ladigan, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf bo'ladigan ulug' bandalaringdan bo'lishlarini nasib etgin. Alloh buyuk Ramazon oyining ulug' kechalarida, taroveh namozida xalqimizga Qur'oningni o'qib bergan, xatm qilgan, yana davom ettirayotgan qorilarimizni hibzi himoyingda asragin. Bu aziz qorilarimizning zehnlarini yana o'tkir, hafizalarini yana baquvvat qilgin. O'zlari sog'-salomat bo'lib, yana uzoq yillar elda, yurtda, vatanda, xalqning ichida Qur'on nurini taratib borishlarini nasib etgin. Ularni tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Amin. Bu azizlarimizga o'xshagan qorilarimizning sonini va sifatini yanada ziyoda bo'lishida o'zing yordamchi bo'lgin. Parvardigori olam, yanagi Ramazonlarga sog'-salomat inson kelib, bundan ham ko'p va ziyoda va sifatli bo'lgan holimizda xatmi Qur'onlarda, taroveh namozlarida qatnashib borishimizga o'zing yordamchi bo'lgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.